Yürü, yürü, yürü. Çıkma yaptım. Hiç kim yok. Bir kara. Bu oldu boş, kimimiz. Var bak, hiç nerede olamadı. Kol yok, şu karşımız mümkün değil. Şunu değil mi? Şu ahırı gitsin, başka çıkmayayım ben. Yok, tez uzaklaştırmamız gerek. Bala, ben şunu avazını çıkarıvereyim. Alo. Alo. Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Onunca yakşı mısınız? Rahmet. Özün yakşı mısın? Ha, rahmet. Uydaki işçilik uyuyorsunuz o. Uşu sizge hamrak olsun, sizi yanınızda dursun. Baş avukat sizge karasın da bağış verip durgandım. Hah, balam ha. Bu işçinin koledan telefon düşmüydü yok. Kimler bilendir gəpləşkəni gəpləşkən? Hirinləşkəni hirinləşkən. Mənge aşaqat qılarmış. Məni özüm aşaqat qılıb onu baqıb oturtma. Balam, məndən heç həm pavadır ama. Mən cüdəyəm yaxşı mən. Mahalla var, konu qoşnura var. Hamaları mənge qaraşıb duruşub. Aytgan de ona, sizga 50 ming dollar pul olib berib yubordim. Bu yerdagi uyimni sotgan. Shu pulni ehtiyot qilib turing. Yaqinda boraman. Rejali ishlarim bor. Mayli, o'zingiz ehtiyot qiling. Xo'p, xo'p bo'ladi, bola. Yana qo'ng'iroq qilaman. Hay. Xayr. Sog' bo'linglar. So'rab qo'y, bola. Rahmat balam, sen canın sağ olsun. Katta rahmat. Aytgan de ona, sizga 50 ming dollar pul olib borib berishadi. Bu yerdagi uyimni sotgan. Shu pulni ehtiyot qilib turing. Yaqinda boraman. Rejali ishlarim bor. Mayli, o'zingiz ehtiyot qiling. Xo'p, xo'p bo'ladi, bola. Yana qo'ng'iroq qilaman. Hay. Xayr. Sog' bo'linglar. So'rab qo'y, bola. Nimaga chaqirding? Keldingmi? Xullas, zo'r ish bor. Yana o'g'irlaymi? Endi yaxshi ish bo'lgandan keyin nima farqi bor? Kelishganmiz-ku, axir yig'ishtiramiz bu ishni, bo'ldi. O'zi yaqinda chiqqan bo'lsa. Juda bir mizg'ov bo'lib ketibsan. Bunaqa ish har doim ham bo'lavermaydi. Bu oxirgisi. Tushunishni sen xohlamayapsan. Onam kasal, mazalari yo'q. Oxirgi paytda har qadamini tekshiryaptilar. Bo'ldi, yosh bolalik qilmang. Onam, onam. Xullas, bitta kampir topib qo'ydim. Hiç kimse yok. Eridan yaxshigina pul qo'ygan. Keyin
o'g'liyam chet eldan zo'r pul jo'natadi. Agar o'ylab turib, mana shu kampir uradigan bo'lsak, ikkalamiz ham zo'r pulli bo'lamiz. Xullas, kampir yaxshi o'lja degan zo'r. Oxirgisi bo'ladimi? Söz verir mi? Nima qilish kerak? Xullas, o'sha kampirni kuzatishing kerak. Oldingidagi qiyin bo'lmaydi bu. Top. Hamma ma'lumotni menga aytib turasan. Men o'zim ko'rib sekin urib chiqaman. Kiring, kiring. Assalomu alaykum, mumkin rais bo'l. Alaykum assalom. Kiring, kiring, kiring opajon, kiring, kiring. Ya bormisiz? Sog'lik salomatlaringiz yaxshimi? O'zi yaxshimi? Sog'ladingiz. Kiring, kiring, kiring. Oh, opajonim, kelganingiz yaxshi bo'ldi de. Qani, marhamat, o'tiring. Yo, bismillah. Qani bir duo qiling. Qani ilohomin. Tinchlik xotirjamlik bo'lsin. Yurtimiz tinch, fayz barakatli bo'lsin. Shu ulug' kunlarda qilayotgan amallarimiz dargohida qabul bo'lsin. Ilohim. Alloh akbar. Obbo siz kelganingiz yaxshi bo'ldi-da. O'z tinchmisiz? Xonadonlar yaxshimi? Ko'rinishingiz yaxshi, ko'rsangiz. Obajon bu qanaqa shamollar uchirdi? O'zim shunday aylanib chiqqan edim. Uyda o'tirib zerkib ketdim. Har zamonda ko'chaga aylanishga chiqaman. Qo'ni-qo'shlamdan gaplashib, suhbatlashib o'tirardim. Endi bir yoningizga kirib chiqay deb kirgan edim. Juda yaxshi qipsiz-da. Zerikib qoldingizmi? Darrov chiqavering. Hamisha mana shu bir piyola choy desangiz tayyor. Gaplashib o'tiramiz. Xo'sh, opajonim, yaxshi-da. Qani bizga nima xizmat? Hech qanaqa xizmat yo'q, rais bo'a. Yo'q, ha? Bir maslahatli ish bor edi. Ha, maslahatli deng. Juda yaxshi-da. Qani, xo'sh, nima maslahating? Nima bo'ldi? Azgina yiqqan terganim bor edi. Shuni muhtoj kishilarga bersangiz. Mahallamiz juda katta. Qiynalib qolgan oilalar bor. Shularga tarqatarsiz deb olib chiqqan edim. Yaxshi-ku, endi bundan oldin ham juda ko'p yordam bergansiz. Bu haddan tashqari ko'p-ku, opajon. Mayli, hech qisi yo'q. Xudoga shukr, pensiyam o'zimga yetib ortadi. O'g'lim har oyda chet eldan pul yuboradi. Uyimi pul basib ketdi shu desa. Bu aboyga ham pullar qilyapman de. Iloyim omon bo'ling. Rais bo'l. Shuncha pulni nima qilaman a?
Koyulman sizge. Aferin. Aferin. Biz keksalar bir piyala çay bilan bir-birdan onga qonimiz to'yadi. Bu gapingiz to'g'ri, bu gapingiz to'g'ri. İlohim sizga o'xshagan insonlarni umr uzoq bo'lsin deyman-da. Mana bu yerga yordamlaringiz tufayli mahallamizda qancha nochor oilalar o'zlarini tiklab olishdi. Borlaringga shukr. Mana qarang, yaqindagina hali bolalar uchun sport maydonchasi quryatuvdik. Mana bu juda ham joyida bo'ladigan bo'ldi. Albatta siz bergan narsani egalariga topshiramiz. Uni ortganlarni mana sport maydonlariga ishlatamiz. Borlaringga shukr. Menga qarang. Lekin bu haqda hech kim bilmasin. Yo, albatta, albatta. Albatta. U yoqdan xotirlang. Boringizga shukr. Sog' bo'ling, hamisha omon bo'ling. Mayli, men endi boraydi. Iya. Do'konga kiradigan ishlarim bor. Menda chida olish kerak. Bir piyola, iya, vah, esim qursin. Mayli, ilohim, tinchlik, xotirjamlik bo'li, hammani omadini bersin. Alloh. Rahmat. Zeriktiğimi kep durayım. Ben doyum şehirde ben. Hop, meyli. Hop, sağ olayım. Yaşı, hadi. Rahmet, rahmet. Yaşı bari. Hop. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz xolajon? Va alaykum assalom. Yuklaringiz og'ir ekan. Ko'tarib yuboraman men o'zim. Voy. Ovora bo'lasmi? Yo'q, ovorasi yo'q. Qayerga chiqib boray? Men voy, uyim yaqin shunda. Men Xo'p bo'ladi, yuring. Yo'l boshlang, xolajon orqangizdan yuraman. Mayli, rahmat katta. Sizga ham rahmat onajon. Salomat bo'ling. Mayli, otangiz rohatingizni ko'rsin. Ilohim, aytganingiz kelsin. Mayli, yaxshi yetvaring. Sog' bo'ling onajon. Odamam shunchalik o'zgarishi mumkinmi? Qanaqa orzularim bor edi. Degina o'g'lim katta bo'lsa olim bo'ladi yoki o'qituvchi bo'ladi deb o'ylardim. O'g'ri bo'ladi deb o'ylamagandim. Xullas bitta kampir topib qo'ydim. Hech kimisi yo'q. Eridan yaxshigina pul qolgan. Keyin o'g'li ham chet eldan zo'r pul jo'natadi. Agar o'ylab turib, mana shu kampir uradigan bo'lsak, ikkalamiz ham zo'r pulli bo'lamiz. Xullas kampir yaxshi o'lja degan zo'r oxirgisi bo'ladimi? So'z beraman. Nima qilish kerak?
Bo'ldi, oyi. Nega kayfiyatingiz yo'q? Sen o'g'irlikni boshlaganingdan beri kayfiyatim yo'q. Yana shu gapmi? Qo'ying u gaplarni, oyi. Sovchilikka bordingizmi? Nima dedi kelin taraf? Qanaqa sovchilik? O'g'riga beradigan qizimiz yo'q deydi. Yuziga qarab shu gapni aytdimi? Ha, shunday. Menda yuz qolibdimi? Yuzim qotib bo'lgan. O'g'lingiz 3 martalab qamalib chiqqan ekan. Sizni o'g'lingizga beradigan qizimiz yo'q deb shartta aytishdi. Bu ketishda hech qachon nevara ko'ra olmaymanmi deb o'ylayapman. Tengqurlarim nabiralarini erkalab o'ynatishganda ich-ichimdan zil ketaman. Hey oyi, jonga tegdi shu gaplaringiz. Hali shunaqa kunlar keladi, o'sha odamlar menga qizini bermaganiga afsuslanadi. Bo'lam. Yig'ishtirgin shu ishlaringni. Bironta halol ish topgin. Halol ishlab non topgin bo'lam. Kam bo'lsa ham mayli. Alo. Ha, Sina jonim, yaxshimisan? Salonlaring yaxshimi? Yaxshi yuribsizlarmi? Bolalar, nevaralar, jiyanlar, hammasi yaxshi yuribdimi? Rahmat, rahmat. Voy, jiyaning ham vaqti yo'q, o'zidan ortmaydi. Ha, voy, Sabirjon chet elga ishga ketgan. Har 3 yil, 4 yilda bir kelib ketadi. Yo, hammasi yaxshi, yaxshi. Mana, mana ham nafaqani, davrini mazza qilib turyapman. Sizlarni ham sog'inib qoldim. Shuning uchun xohlasa ertaga soat 3larda poyezdga o'tiraman. Ha. Sizlarni juda ham sog'inganman. Mayli. Ha, aytgandek, o'g'ling chiqib kutib olsin, yaxshi bo'lardi. Mayli. Hop, hop. Bo'pti, bo'pti. Sog'. Hop, hop. Gapirsang-chi nima? Zo'r ma'lumot bor. Ayt tezroq. Xullas, kampir 3-4 kun uyda bo'lmaydi. Shahardan chiqib ketyapti. Yo'g'i. Sen bu gap qayerdan olding? Vazifa? Aniqladim. Shunaqa degan. Yaxshi. Bo'lmasa ertaga yo'q ishni boshlaymiz. Ham uxlab yotganda sekin uyga kiramiz. Ma'qul. Bo'ladi. Ha. Sen deraza bordi. Vay vay vay.
Assalomu alaykum. Xormay ona, yaxshimisiz? Alaykum assalom. Ha nima qilib qiynalyapsiz? Bering menga o'zim uzib beraman. Men qara o'g'lim. Ha. Bu yana ko'rdim deng. Kechida ham ko'rgan edim. Shu atrofda turasizmi? Xayona jon, ha? Shu yaqin atrofda turamiz biz. Men sizga gul uzib beraman, ona. Qiynalyapsiz siz o'zingiz. Mayli, mayli. Balandroq ekan-ku? Ha, mayli, mayli. Buvijon? Ha? Men siz meni buvimga o'xshar ekansiz. Shuning uchun sizni ko'rib, buvimni ko'rgandek bo'layapman. Ha, rahmat, rahmat, rahmat. Mana onajon. Rahmat. Hozir yana oxirgisi qoldi, menimcha. Mana ona. Mana qaychingiz. Bo'ladimi, yetadimi shu? Ha, bo'ladi. Rahmat katta. Mayli, sanovat bo'ling. Xo'p. Xo'p, rahmat. Tinch bo'ling, ona. Assalomu alaykum buvijon. Iye. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Ha, bu qayerga otlandingiz? Singlimikiga borib bir aylanib kelyay. Qarindosh urug'larni ko'rib kelyay deb ketayotgan edim. Ha, juda yaxshi. Bering, og'ir sumkani o'zingiz ko'tarmang, men yetalayman. Bera qoling. Mayli, mayli. Qayergacha olib boring? Yo'l yuzigachami? Mayli, katta ko'chagacha. Xo'p, bo'ladi, yuring. Onajon? Ha? Hech narsa sizdan chiqmadimi? Voy. Hamma narsa olinganmi? Mən uşaq dirəm, esim xursun xudayı. Ay, xoq. Xaricilidir, yəndi maqlas. Ha, onucu, nəmədə qap getdi mi? Ha, yox, boldu, o gənikəm. Ha, qorakəm mi? Ha, boldu, o gənikəm. Yaxşı, ne, siz yəngir sunqan uşayın. Tancani, sağ olsun. Aha, mən. Yürək olin, mən uşayım o. Məyədi, mən. Yürək olin. Yür. Oho, sayaq attın. Ha, yəndi, gəpirin. Ay, yaxşı, sayaq attın. Alo, Shuhrat. Xullas, hamma narsa tayyor. Hech narsadan xavotir olmasak bo'ladi. Seni kutyapman. Uzr do'stim, rejalarimiz buzilayotgan bo'lib turibdi. Uyga bora olmayman. Bu nima deganing? Bora olmayman deganing nimasi? Hamma narsa tayyor bo'lsa, tez yetib kel. Zafar, menga qara, men bora olmayman. Onamning mazasi yo'q, nimaga tushunmayapsan? Men shifoxonadaman. Bu yerdan keta olmayman, mendan boshqa hech kim yo'q. Bo'pti, keyin gaplashamiz. Ey! La'nati. Doim shunaqa qiladi. Oxirida pand beradi. Yana mendan haqqini talab qiladi. Ko'rsatib qo'yaman senga haq berishdi. Thank you.
Xullas, zo'r ish bor. Yana o'g'irlaymi? Endi yaxshi ish bo'lgandan keyin nima farqi bor? Kelishganmiz-ku, axir yig'ishtiramiz bu ishni, bo'ldi. O'zi yaqinda chiqqan bo'lsa. Juda bir mizg'o bo'lib ketibsan-ey. Buna qish har doim ham bo'lavermaydi. Bu oxirgisi. Tushunishda sen xohlamayapsan. Onam kasal, mazalari yo'q. Oxirgi paytda har qadam uni tekshiryaptilar. Bo'ldi, yosh bolalik qilmang-a. Onam, onam. Xullas, bitta kampir topib qo'ydim. Hech kimisi yo'q. Eridan yaxshigina pul qolgan. Keyin o'g'li ham chet eldan zo'r pul jo'natadi. Agar Yaxshi bo'ldim ekan men. Yo'q, yaxshilab qarashim kerak. Bo'lishi kerak. Bo'lishi kerak. Xo'p. Xazinasini topganga o'xshayman. Yo'q, son. Qatim bor ekan. Demak, o'limimdan keyin ushbu pullarni
ihsonga ishlating. Bo'lmasizdan oldin ihson bo'ladi bu jon. Demak, yetim yesirlarga men ham yetim bo'lganman. Lekin hech kim holimizdan xabar olmagan. Qora tong qishda bir burda non topish uchun onam kirib yubordi. Ayol boshi bilan erkaklarning ishini qilardi. Hech kim bizning holimizdan xabar olmagan. Uyning erkagi menmi? Oilani men boqishim kerak degan fikr kelgan. Men ana o'shanda hech kim menga mehr ko'rsatmagan. Hech kim. To'g'ri yo'lga solganda balki bu xunani qilmasdim. Onamga yordamlashaman deb o'g'irlik qilganman. Nega bunday qilding? Nega? Yolg'iz boshim bilan o'zim yema yedirdim. Kime kiydirdim? Men ham o'g'limning orqasidan orzu havas ko'raman deb umid qilgandim. Shu mi menga ko'rsatgan karomating? Senga nima yetishmayotgandi? Nima? Oya, men ham yaxshi yashashni, mashina minishni, katta uylarda yashashni xohladim. Shuning uchun o'g'irlik qilishing kerakmidi? Axir el yurt orasida bosh ko'tara olmay qoldim-ku. Gaplashib yurgan qizingni ota-onasi ham qamalganingni eshitib, qizlarini uzatib yuborishdi. Olmay qoldim. Senga shunday tarbiya berganmidim? Demak bu jon, bu ham menik. Xo'sh, o'limlikka. Kambar o'limligini ham tayyorlab qo'yibdi-da. Sizga o'xshagan nechta odamlarni o'limligini o'g'irlaganman. Sizniki ham shunday bo'ladi. Xo'p. Hajiga sizga nima bo'ldi? Nimaga ham bordim-a? O'sha dugonam uyiga. Ilohim, bizga ham hajga borish nasib qilsin desam. Ana Surayyo,
yüzing gözing demastan buzib oldi. Opa, hajga halol pulga borladimish. Halol luqma yeyish kerakmish. Sizni yeyotgan luqmangiz halolmi deb kesatdi. Oğlumni o'g'irlik bilan qamalib chiqqani boshimga balo bo'ldi. Ona, dugoningizni o'g'li hajga yuborgan bo'lsa, men ham sizni hajga yuboraman. Hajga yuborasan? Seni? Ha. Qaysi pulingga? Odamlarni qaqshatib topgan pulingami? Yetimlarning haqqini tortib olgan pulingami? Bu yerlarga muqaddas. Faqat halol pul egalari borishadi. Sen odamlarni qaqshatib topgan pullaringga meni hajga yuborasanmi? Axir sen olib kelgan nonni ham og'zimga olmayman-ku, bilmaysanmi? Harom luqma yeb qo'ymay deb haligacha o'z pensiya pulimga bozorlik qilaman o'zimga. Sen Xudodan qo'rqasam. Nima qilyapman o'zi? Yolg'iz kampirni yiqqan terganini o'maramanmi? Shunaqa pastkashmanmi? Shunaqa pastkashmanmi? O'zimni onamni qachonga jo'nata olmadi? Topganini yetimlarga sarflagan. Qolganini orttirib hajga yubormoqchi bo'lgan. Kampirni pulini o'marmoqchi bo'ldimmi? Xudo. Meni kechir. Esimni tanibmanki, o'g'irlik qilaman. Biror halol ishni boshini tutmadim. O'g'irlik qilib 3 marta qamalib chiqdim. Lekin ko'zim ochilmadi. Na zor qaqshagan odamlarni ohuna olasi. Na onamning ko'z yoshlari meni to'xtata olmadi. Shu yoshga kirib, onamni rozi qila olmadim hali.
Men ham farzandmanmi? Men ham o'g'ilmanmi? Ona jonim. Meni kechiring. Senga nima bo'ldi? Ovozing g'alati. Ish bitdimi? Hech qachon. Xo'sh. Men haqim qachon berasan? Qanaqa haq? Ish bitmadi. Bu nima deganing? Bilib qo'y, o'sha kunlarda meni ham haqqim bor. Kimdir ko'rib qoldi. Ko'rib qoldi. Bitmadi? Nimaga? Tushunmadim, kim ko'radi? Xudo. Xudo ko'rib qoldi. Yuragim yorvoray dedi. Shunaqa ham yo'q, shu hazil bo'ladi. Bu hazil emas. Endi sen bilan hech qachon görüşmeyeyim. Başka menga qo'ng'iroq qilma. Voy bu. Bir martagina ishga sherik bo'lmaganimga shuncha. Aytdim-ku senga onam kasal edilar. Kasalxonaga olib bormasam bo'lmasdi. Endi shunaqa vaziyat ham bo'lib turadi, yo'q bilasan. Mani ham onam uyda kutib o'tiribdi. Xayr. Omon bo'l. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Ha, bola. Voy, nima bo'ldi? Gapira qolgin. Yuragim qon qilmagin, bola, nima bo'ldi? Shu narsa. Hech narsa bo'lgan yo'q, oyijon. Menda hammasi yaxshi. Ishlaring yaxshimi? Yaxshi. Oya, esingizdan bir qarindoshimiz zavod ochdi degandingiz. Bir bo'sh ish o'rni bor degandingiz. Aytgandim, ha? O'sha joy hali ham bo'shmikan? Bilmadim, so'rab ko'rish kerak. Nima edi? Ishlamoqchiman. Voy, o'zim ishlamoqchiman, oyi. Rostdanmi? Rost. Rost. Halol pul topmoqchiman. Sizni hajga jo'natmoqchiman.